shu bir yo'lda ketayotsa sal xayoli ketib qolibdida, oldidan bir kampir chiqib qolgan ekan. Kampir urib yuboribdida, kampir o'lib qolibdi. Endi uni tergovchi so'roq qilayotganmish. Manga qarang, inson bo'lmisizda, qariya kishini urib yuboribsiz-a? Aja bo'lmasa ko'rgan payt sraz to'rimizni bosmadingizmi? Sal etbet sinsa ham tirik qolardi. Ne to'rimizni bosmadingiz? Bosdim. Просто to'rimizni ham ishlamay qoldi-da. To'rimiz ishlamagan bo'lsa, juda bo'lmasa signal bermaysizmi? Bap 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 signal bermaysizmi? Ha, bermoqchi bo'ldim, lekin hani signal bersam qari kishi ekan qo'rqib o'lib qoladi deb o'ylamandi. Dermiş. Azizler, azgina bo'lsa ham sizga tabassum hadya qilolgan bo'lsam, like tugmachasini bosib qo'ying. Albatta bitta chiroyli kommentariy yozsangiz, o'sha kommentariy yozgan qo'llaringiz har doim dollar sanab yursin, dollar. Dollar degan bitta dollar haqida bitta narsangizni uchib ketdi. Bir odam yo'lda ketayotsa, oldidan tanish chiqib qolibdi. Aka, namuncha xursandsiz? Nima gap, tinchlikmi? Bir lotereyadan bir narsa yutdingizmi deyman. Yo'q, ben yo'lda kelayotgandim, 10 dollar topib oldim. Voy, zo'r bo'libdi-ku. Qani ko'rsatingchi, mana bitta xursand bo'lay. Tashlab pul topib odam tashlab yubordim. Tejaga olib qo'ymaysizmi? Nimaga tashlab yubordingiz? Bu anu falshifka ekan, qalbaki ekan, o'shanga tashlab yubordim. Falshifkaligini siz qayerdan bilib qoldingiz endi? Siz pulni farqiga borasiz, qayerdan bildingiz endi? Mundoq qoldi. Ha, nimaga bilmas ekanman? Bilaman. 10 dollarda 2 ta nol bo'lmaydi-ku. Bo'ladimi?